Olimlar Grenlandiya muzliklari eriyotganini haqiqiy qiyomat deb tasvirlaydi. Harorat ko'tarilib borayotgani, xususan yozda kuzatilgan rekord ko'rsatkichlar muzlar erishini tezlashtirmoqda. DC-3 deb nomlangan mana bu samolyot 1942-yilda qurilgan va urushda ishlatilgan. AQShning NASA fazo agentligi olimlari endi undan ilmiy tadqiqotlar uchun foydalanmoqda. Mana bu qutilarda zondlarni olib kelganmiz. Ularni okeanga tushirib, suvning isish darajasi va buning muzliklarga ta'sirini o'lchaymiz. Deydi Josh Wallace. U NASA'ning eriyotgan Grenlandiya deb nomlangan loyihasiga rahbarlik qiladi. Billisning komandasi muzliklar uchun eng katta tahdid nima ekanini aniqlamoqchi. Yuqoridagi iliq havomi yoki pastdagi iliq suv? 2-1 drop drop drop. Buning uchun muzga zond tashlanadi. Zond tashlangandan keyin bizga signal yetib keladi. Vosita ishlab turganidan dalolat bu. So'ng kuzatuv boshlanadi. Samolyotdan tashlangan zond 700 metr, ba'zida 800 va 1000 metr chuqurlikka kirib ketadi. Olimlarga ko'ra, ushbu muz qatlami 20 yil oldingidan ko'ra 6 marta tezroq erimoqda. Grenlandiya muzliklari ko'z o'ngimizda g'oyib bo'lyapti. Bu esa butun sayyoraga ta'sir ko'rsatadi. Okeanlar barchamizniki, bizni o'rab turadi. 1 milliard tonnali muz erisa, butun dunyo bo'ylab suv sathi sezilarli darajada ko'tariladi. Izlanishdan maqsad suv qancha ko'tarilishini aniqlash. Agar kelasi 50 yoki 100 yilda suv sathining ko'tarilishi tez sur'atlarda ro'y bersa, bu sayyoramizning barcha shaharlariga ta'sir ko'rsatadi. Axir milliardlab odamlar dengiz atrofida yashaydi. O'zgarishlar ularning hayotida darhol seziladi. Bu jarayon allaqachon boshlangan. Tadqiqot 4 yildan beri olib borilmoqda. Olimlarning aytishicha, agar insoniyat hozirgi yo'lda davom etsa, iqlim o'zgarishi oqibatlarini to'xtatish imkonsiz bo'ladi. Masalan, dengiz sathi ko'tarilishidan xavotirga tushgan Indoneziya poytaxtini Jakartadan Borneo oroliga ko'chirish rejasini e'lon qilgan. Arash Arabasadi, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.